Jahon chempionati U20 Indoneziyadagi mundial atrofida qiziq voqealar sodir bo'lyapti. Guruh bosqichiga qur'a tashlash marosimi bekor qilindi. Mezbonlik Indoneziyadan olib qo'yilishi ehtimoldan xoli emas. Turnir keyinroqqa surilishi va hattoki qoldirilishi ham mumkin. O'zi hammasiga sabab nima? Batafsil videoda. Assalomu alaykum. Tomosha qilayotganingiz Futbol Mira kanali. Yigitlar, videoga like tugmasini bosish orqali qilayotgan mehnatimizni baholab qo'ying. 20 maydan 11 yilga qadar Indoneziyada 20 yoshgacha bo'lgan futbolchilar o'rtasida jahon chempionati bo'lib o'tishi rejalashtirilgan. Unda esa yakunda mamlakatimizga Osiyo Kubogida chempionlikni rasmiylashtirilgan O'zbekiston termasi ham ishtirok etadi. 31 mart sanasidan esa mazkur turnir guruh bosqichiga qur'a tashlash marosimi o'tkazilishi kerak edi. Biroq ma'lum bir sabablarga ko'ra marosim bekor qilindi. Xo'sh, bunga sabab nima? Qur'a tashlash marosimi o'tkaziladimi o'zi? Jahon chempionati bekor qilinishi ham mumkinmi? Indoneziyada bo'ladigan musobaqaga mamlakatning 6 hududidan ikkitasi, ya'ni Bali va Markaziy Yava Isroil davlatini kirishini istamasligini ma'lum qildi. Bu qarorga esa Iroq davlati ham xayrixoh ekanini bildirgan. Agar Indoneziya taraf shu qarorda qoladigan bo'lsa, turnir kechiktirilishi yoki boshqa davlat mezbonligida o'tkazilishi yoki umuman bekor qilinishi ham mumkin. Muammoga yechim sifatida Isroil termasini guruh bosqichidagi o'yinlarni Indoneziyaga yaqin bo'lgan Singapur mamlakatida o'tkazish varianti ham mavjud. Biroq agar Isroil guruhdan chiqadigan bo'lsa, vaziyat yanada murakkablashadi. Bu haqida esa taniqli futbol mutaxassisi Alisher Nikimbayev o'z Telegram kanalida to'xtalib o'tdi. Hozircha 31 mart sanasida o'tkazilishi kerak bo'lgan va bekor qilingan qur'a tashlash marosimi qachon o'tkazilishi ochiqlanmadi. Ma'lumot o'rnida mezbon Indoneziya avtomatik tarzda birinchi savatchidan joy olgan, Iroq esa 3-chi savatda qayd etilgan. Isroil termasi esa eng so'nggi 4-chi savatchada ko'rishimiz mumkin. Bu degani Indoneziya ham Iroq ham guruh bosqichida Yevropaliklarga duch kelishi mumkin. Qayd etish lozim, Osiyo chempioni bo'lgan O'zbekiston termasi esa Nigeriya, Yaponiya, Iroq, Gonduras va Fiji bilan bir guruhdan, ya'ni 3-chi savatchadan joy olgan. Shu tariqa vakillarimizga Indoneziya, Janubiy Koreya va yuqorida nomi aytilgan jamoalar raqib bo'lmasligi aniq. Shunday qilib Indoneziyada bo'lib o'tishi kerak bo'lgan U20 terma jamoalar o'rtasidagi jahon chempionati o'tkazilishi hali hamon so'roq ostida qolmoqda. Albatta, ushbu kanalimizni kuzatishda davom etsangiz, batafsil ma'lumotlarni sizga yetkazib borishda davom etamiz. Bizni esa dasturimiz yakunlandi do'stlar. Agar video rolingimiz sizlarga kerakli va qiziqarli bo'lgan bo'lsa, qilayotgan mehnatimizni like tugmasini bosib qo'yib baholab qo'ying. Navbatdagi dasturimizda ko'rishguncha, salomat bo'ling.